Olibda qo'chqorlarimizdan chiqardik. Soni nechta bulardi, Boburjon? 10 dona, Jamshidbek aka. 10 dona oppoq oylaridan mana. Bittayamiz haqiqiy olibda bo'g'oz so'liqlarimiz bo'ldi. Eng qiziq tomoni hammasi, hammasi emas, 4tasi 2 tish, qolgani ikkinchi qorin. To'g'rimi? 4 tishdan qolgan. Mana sifatu, ana sifat. Zo'rini boqaman degan, gulini boqaman degan aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga assalomu alaykum hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari va Yakat Uz kanal nashaddiy obunachilari. Mana bugun 13-oktyabr hafta kuniga akalar dushanba. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qumariq qishlog'idamiz. Akalar bugun sizlarga chertib zo'rlaridan keldi mana bo'g'oz so'li qo'ylarimiz va qo'chqorlar bor. Puli arzon bo'g'oz so'li qo'ylarimiz bor. Videoda oxirigacha tomosha qiladigan bo'lsalaring sizlarga mana bularni arzon narxlarda qo'yamiz. Yana keyin bular hadvam kelavermaydiganidan olib kelibsiz, a? Jasurbek aka. Boburjon, assalomu alaykum. Obunachilar, assalomu alaykum. Jasur aka, yaxshi kelib oldingizmi? Rahmat. Charchamayapsizmi aka? Mana shu Qo'lyapsiz Boburjon aka. ukamizni duo qilib qo'yasizlar. Obunachilarimiz uchun tinib tinchimasdan mana shunaqa go'zallardan topib kelyapti. Mana qaranglar. Eng qizig'i, Tayini ko'rsatib qo'ying buni janob. Ha, mana yaqin bo'g'ozlar. Akalar, Bir haftalik pastidan ham bor. olib qo'ying. Ko'rib turibsizlar, a? Yaqin bo'g'oz etboshlari zo'ridan mana. Yoshlarini bitta ko'rsating Boburjon. Jasurbek aka, ushlaydigan qo'yingizni bitta ushlab beray. Bir erinmay ko'rsataylik, iltimos aka. Nimaga? Erinmay. Mana uni Tishlar ushlading. to'kilib ketganmi? Ha. Uchinchi yashini. Erting ushla ushlading. Tug'urib charchagan qo'ylar bas akalar, ikki tish mana. Oppa jonivor, salto otaman deyaptimi? Duvolga qo'shilib. Ikki tish. Hammasi Yana. ikki tishmi? Yo, to'rt tish. Yo'q, ko'rsataylik. Aka, mana uni ushlading, eting. Bo'pti, mana shuni ushlayinchi. Mana uni. Ha. Voy janavar ey. Aka, bitta etini ushlang. Bo'g'oz. Bitta ushlang. Bitta Ya, gap ushlang. yo'q, bo'ldi, hisob. 100 kilo. Ko'p qiynalmasin. 4 tish ekan bu. Aka, oldini qarang, 100 kilo og'ir bu janavar aka. Gap yo'q lekin, borib. Shuni ham ushlayinchi. Ushlamadingiz shuni? Yo'q. Ikki tish. Birinchi, ikkinchi qorin ekanda, ha? Boburjon? Aka, Ha. xullas 4ta ikki tishi bor. Ha. Mana 4ta ushlab qo'yaylik. Uyiga borgandan keyin ham tekshirib olsin. Mana. Ikki tish. Mashalloh. 85 plus minus mashina bo'yi akalar. Kilosini ham aytib keting. Necha kilo atrofida? Bilmayman endi aka. O'zingiz bilib 100 kilo og'irligi ham aka, mana shu qo'ying, bitta olib qo'ying, tayini. Mana shu naqd bo'g'oz ekan akalar. Yaqin bo'g'oz. 4ta ekan, ha? Ikkita, ikkita Ikkitadan 4ta bo'lyapti. Xullas, Yo'q, qo'ylar zo'r akalar, mana qaranglar sifatlarini, mashalloh. 2 tish, 4 tish. Ha. Soni nechta? 2 dona 6 tishi bor. 9 tami, 10 tami? 10 dona aka 10 soni. dona. Mana akalar bir pastga xudo xolasa bitta obunachimizga tavsiya qilamiz. Aka, Sababi bitta qo'ylar olsa zo'r. sotaman, xudo xolasa inshaalloh. Ha. Bugun qo'y sotaman. Bir joyga nima deysiz bularni? Jasurbek aka, endi buni bitta-bitta yeqqan aka. Ha. Buni 4ta 5tasi egizak. Hop. 4ta 5dan o'zimni bir yaqin birodarimni qo'yi. Ha. Aka, 4ta 5tasi egizak. Bir Ha. joyga bahosi. Mana ularga qarang, aka. Bo'ldi, ko'rsatdim. Vaqt cho'zilib ketmasin. Aka, xatiramiz ko'p. 7dan qo'yishyapti biz. Ya, 7ni unutilsin. Aka, endi qo'ylarga qarang. Hali nima deydi? Ko'cha changim edi, bloger bola gangim edi deydi-yu. Qo'lda bering. Kelishtirib chiroyli. Jasurbek aka 6,5 milliondan kami bor. Ya, bo'ladigan hozir. Jasurbek aka, qo'ylarga qarabdi aka. To'ppa-to'g'ri. Aka, yuki 3 milliondan ham bitta chiqardik. To'g'ri. 3 milliondan. Ya, hozir chiqaramiz 3 milliondan. Ha. Yana bor aka. Bu qarang. Endi Obunachilarimiz maza qilsin, Aka, olib baraka topsin. Endi o'zingiz ham bunday 50 kilodan yuki ham bor aka. Ne yukiga Go'shtga hisoblamang bularni. Bo'g'oz aka, naq bo'g'oz ayibi. 2 tish hali mana ular ko'p Yosh. bolasini olishadi aka. 2 dona 6 tishi bor. Boburjon, xolos. Labbay. nasading yana uka bor. Aka, mayda chuda emas. 6 million 200 mingdan bir joyda beraman. To'ppa-to'g'ri 6dan. Jasurbek Alloh aka. rozi bo'lsin. Barakasini Jasurbek aka. bersin o'sha 200 mingdan. 10 ta bo'lsa 2 million so'm bo'ladi. Bering. Obunachilar Jasurbek boqibda, aka. mana qarang. Obunachilar boqib 6 oy, 7 oy boqtirib puliga Siz sotishmas. obunachingizga aka, vallahi aka, Barakasini bersin. Boshida. Akalar, mana Xudo xolasa ko'p egizachi deyapti. Endi To'rtta, iloyim beshta, ha, ikkitadan tug'ib bersin. Baxtlaringiz ikkitadan tug'ib bersa, lekin bittadan Ana tug'ib qarang. qolishi ham mumkin. Bu Xudoni bergani, akalar. 6 milliondan qaytgacha dastavka? Aka, vodiy bo'ylab qilib beramiz, voha tomonga kelishamiz aka. Dastavkasini o'zini, narxi Ha. o'zgarmaydi. Narxi o'zgarmaydi aka, kelishamiz. Gap yo'q, aloqaga chiqaverasizlar akalar. Bu partiyamiz haqiqiy olibda bo'g'oz so'liqlarimiz bo'ldi. Eng qiziq tomoni hammasi, hammasi emas, 4tasi 2 tish, qolgani ikkinchi qorin. To'g'rimi? 4 tishdan qolgan. Mana sifatu, ana sifat. Zo'rini boqaman degan, gulini boqaman degan aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlar, endi bu partiyamizga haqiqiy olibta qo'chqorlarimizdan chiqardik. Soni nechta bo'lardi, Boburjon? 10 dona, Jasurbek aka. 10 dona oppoq oylaridan mana. Bitta sarig'i, bitta qorasi bor ekan, a? Ha. Hammasi qo'chqor bulardi. Hammasi qo'chqor, Jasurbek aka. Bo'ylari necha atrofida? Ha, bo'ylarni o'zingiz yetib ketavering, aka. 75 плюс-минус ga beraverasiz, a? Beraveraman, aka. Necha oylik atrofida bular? Bular 8 oy, 9 oylik qo'zi qo'chqor, aka. 8-9. Yeyishlarini qaranglar, akalar. Yeyishlari mana silosni urib yeyishyapti jonivorlar. O, shu ham qo'yyapti. Jasurbek aka, hammasini quloqlari butun aka, beg'ijolar. Quloqlari butun. Bitta joydan olinganmi? Bitta, aka, bular. Xudo xohlasa, aka, qo'limizdan kelganicha mana qo'y qo'yyapmiz, bozordan shunday arzon qilib beramiz, aka, xudo xohlasa, inshaalloh. Obunachilar maza qilib boqsin, aka. Yashang. Boburjon, nechta buni soni? 10 dona, Jasurbek aka. O, xohlasalaring 10 ta qo'chqor, 10 ta so'liqni olaman deganlarga ham mana akalar tavsiya qilinaveradi. Bularni bir joyga nechi puldan deysiz, Boburjon? Jasurbek aka, nima deylik? Endi qo'y sizniki, uka. 42 dan beramiz. Shunda maza qilasizmi 42 dan sotsangiz? Maza qilmay, bizga ham jinday jinday qoladida, Jasurbek aka. Keling, yengillashtiring bu narsani. Bo'pti, 41 dan beramiz, Jasurbek aka, bo'pti. To'ppa to'g'ri to'rtdanchi. Jasurbek aka, 41 dan o'zi yomon aytmadi, qo'yni qarang, aka. Ya, qo'ylar zo'r, uka, Alloh rozi bo'lsin. Qo'chqorlar hali. Bularni qurbon hayitgacha boqishsa, xudo xohlasa, akalar. Aka, bexijolat emlangan, hamma yo'g'i bo'lgan, aka. Ha, yemda turgan. Yemda turgan, aka. Bemalol olib borib Qo'zicha hali. boqishaveradi. Bitta hamdan tishini ko'rsatay. Qo'zi bo'lsa kerak, hammasi. Bitta hamda. Qo'chqorlar sutcha boshqacha bo'lib qoladi. Qo'zi, qo'zi hali ancha bor ekan tish yorishiga. Akalar, 4 100 000 dan deyapsizmi? 4 million kelishtirib beraman, Jasurbek aka. Keling, to'ppa to'g'ri 4 dan bering obunachilar. Jasurbek, telefon qilishaversin. Bo'pti, xo'p. Kelishamiz. 4 dan. Bo'pti, 4 million 50 mingdan, Jasurbek aka. 4 million 50 mingdan yana kelishadigan joyi bor, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Lekin zo'r narsalar ekan. Bitta obunachimizga tavsiya qilamiz. Mana og'alar, endi 3-partiyamizga puli arzon, hali qo'zidan ham puli arzon bo'g'oz so'liq qo'ylarimiz. Sababi bularda xohlasalaring go'shtga, xohlasalaring bittadan bolasini olib turib, keyin yana go'shtga boqib yuborsalaring bo'laveradi. Qisirmi bular? Bo'g'oz, aka. Bo'g'ozmi? O'tgan safar 20 ta chiqardik, talamon bo'lgan. Ha. Aka, mana xudo xohlasa olib keldi inshaalloh. Endi buni akalar haqiqatda действительно puli arzon, lekin tishlari butun, ha? 4 ta, 6 ta, 4, 4 tishdan boshlanadi, 2 tishdan deganim 2 tishi ham bor. 2 tishi ham bor 2 tishdan boshlanadi, 8 tishga ketaveradi, aka. 4-qoringacha ekanda. 4-qoringacha. Mana. Bo'ylari xohlasalang 70 плюс-минус ga berilaveradi. 70 ga ham olishaversin, farqi yo'q, Jasurbek. U echkini nimaga chiqarib yubordingiz? Ishi bor, turaversin. Oh, buni ham bonuscha qilasizmi deyman. Ketadi, aka, bonusgami? Tirishdi qarang, echki. Taka, aka. Taka, qo'chqor. Qo'chqor. Bularda endi soni nechta? Nima? Soni 16 dona, Jasurbek aka. 16 dona, akalar, mana. Echkini qaranglar. Направляющий 16 taga pul sanashadi, bitta echki bonus ketib boradi, aka. Bitta echki bonus. Xudo xohlasa, inshaalloh. Nech puldan deysiz bularni? Boburjon, bitta yopishtirib narxini ayting. 3,5 dan deymizda. Unda talamon bo'lmaydi. 33 dan deymiz. Yo'q, unda ham talamon bo'lmaydi. 32 dan, aka. Xolis aytaman, talamon bo'ladigan narx bo'lmayapti, uka. 32 dan bo'ldi, aka. Voy, jon uka, talamon bo'ladigan narx bo'lmayapti. Hozir, Jasurbek aka. To'ppa to'g'ri 3 million 100 Ay, dan. yo'q, endi unaqadan, Jasurbek, 32 dan yomon aytmadim shekilli. Echki ham bonus, mayli. Maza qilsin obunachilar. Bo'pti, shu birdan. Bo'ldi, 3 million 150 dan. 3 million 100 dan. Jasurbek aka. 50 ming ag'ib bag'i. Bo'ldi, aka, Kechasi bor, aka. uxlamaysizmi ko'zlaringiz? 3 million 100 mingdan 16 taga pul sanashadi. Echki bonus. Echki bonus, aka, mayli. 2 tash, Holatda 4 tash. qorasini qo'shib beraman, so'lig'ini. Bo'l. 2 tash, 4 tash, 6 tash, 8 tish qo'ylar, akalar. Nima? Kelib bemalol tishlarini tekshirib olib olib ketaverasizlar. 4-partiyamiz bormi? Bor, aka. Ketdik bo'lmasa. Partiyamizga, akalar, egizakchilarimiz hamda ena bola qo'ylarimizdan chiqardik mana. Bitta egizakchisi bor, qolgan 3 tasi ena bolami? Mana egizak, Jasurbek aka. Ha, oq. Ha, Yonda qo'llari turgan- qo'chqor so'liq. Ha. Bulari bittadan yakka bolaliklar, a? Ha, sariqniki oldidagi qashqa. Mana bu. Ona ham bo'g'oz, bola qochganmi bilmayman, 4 ta tishi. Egizak nechi tish? Egizakniki 6 ta bo'lyapti. Mana 6 ta ekan. Bo'lyapti. Mana ularchi? To'rttadan 10-12 oltita qo'chqor bolali ana shu aka. Bo'ylari 80 плюс-минус kelaverasizlar enalarini. Bolalari o'sha 2 oylik, 1 oylik shuni atrofida. Mana uni aka 5-6 oylik. Ha, u katta, so'liq. Ha, katta. Jasurbek aka egiz mana u. Ha. Egizda nechi pulga berasiz? 9,5 ga beraman. Ena bolani 8,5 ga beraman. Bu ena bolalarnichi? Qo'chqor bolali 8 ga beraman. Buchi? Buni 7,5 ga beraman aka. 7,5. Akalar mana aytilgan narxdan xayri bor. Hozir nechi puldan xayr qilib berasiz? Qarang, 7,5 million, qo'chqor bolali 8 million, ana qo'chqor. Egizi 9,5 million. Mana janavar 8,5 millionga beraman. Bugun qo'y sotaman. Bolasi katta bo'lib qoldi. Bolasi katta, enasi bo'g'oz qo'y. Aloqaga chiqaverasizlar. Partiyamizga akalar bir dona qo'chqor, qolgan 5 tasi to'qli so'liq qo'ylarimizdan, puli arzonlardan akalar. Jasurbek aka bitta obunachi olsin, shunday sotaman bo'ldi aka. Ha. 6 tami xullas shunda? 6 dona aka. Bitta qo'chqor, 5 ta so'liq ekan, 5 ta so'l. Qaysini bir qo'chqor? Ha, bitta qora qo'chqorda. Mana umi? Bitta qorasi qo'chqor Jasurbek aka. Ha, mana u ekan. Ha, asha. Ana yeb turibdi. Yeb ichi zo'r aka. Hop. Necha oylik bular? Ha, bular ham aka 5-6 oy, 4 oylik qo'zilarda. Sog'lom aka. Ha, bo'ylari aka pulini aytaylik. Ha. 2,5 dan kami bor. Bo'ladigani. 24 dan bir joyda beraman. 24 dan. 24 dan bir joyda bo'lsa beraman aka. Yashang. 2 300 000 dan beraman aka. Telefon qilishsin bo'ldi. 2 300 000 dan 300 000 dan bo'ldi aka, ketdi. Aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa qo'y quvolaman deganga tavsiya qilamiz. Yemoq ichmoqlari, sonlari joyida. Yiltaraq sortidan mana akalar. Aloqaga chiqaverasizlar.